Bilmaydigan biznes yo'q. Biza mana butun Muqobil. Yo'q, muqobil yo'q. Eng zo'r achimaydigan, chirimaydigan канцтовар biznesda ham mana bizada butun respublikani qaysi magaziniga kirmang, ko'zimni yumib aytaman, kamida 30% assortiment bizadan olishadi. Borib taqalishi bizaga taqaladi eng kamida. Daily Brand bor, Mapet bor, Schneider bor, Uniball bor, Trodat bor, Svetokopi, Zoom, qaysi qog'ozli bo'lmasin, Daily, boshqa Signum, nimalarni qarasanglar, hattoki butun O'zbekistondagi eng оптовый Солнечный bozorida ham 500 ta sotuvchidan 200 tasi bizadan molni oladi. O'sha o'lmaydigan soha, chirimaydigan soha, lekin o'sha sohada ham bir paytlar lider bo'lgan dilerlarimiz bugun o'lib, biznesdan chiqib ketdi. Muvaffaqiyat omili bor, mag'lubiyat omili bor. Moshina xavfsiz haydash mumkin, lekin ichib haydasa, beparvo bo'lsa, нормальный moshina ham бордюр.